Suriya. Asad hukumatı va Rossiya Idlibni qaqshatqich va shafqatsiz bomba hujumlariga tutishmoqda. Uylar, maktablar va kasalxonalarni ham portlatayaptilar. Mana bu yer shifoxona bo'lgan. Hozir ayrim kasalxonalar yer ostida yashirinishga majbur. Ular Suriya hukumatı va Rossiya bombalarining qurbonlarini davolashadi. Rossiya va Suriya kuchlari kasalxonalarni tinimsiz hujumga tutgani uchun yer to'lada ishlaymiz. Rossiya maktablarni ham bombalamoqda. Yer ustidagi kasalxonada bemorlarni davolash xavfli bo'lib qolgan. Ushbu xayriya shifoxonasida 12 shifokor ishlaydi, lekin ular har kuni mingdan ziyod bemorni qabul qilishadi. Bu Suriyadagi ahvol. Dunyo esa Suriya fojiasini unutmoqda.